Assalomu alaykum akalar. Biz sizlarga 3000 dollarlik, ya'ni 270 ming so'mlik kaminli pechkamizni ko'rsatamiz. Bu shaharda Unadir degan joyda turibdi. Mana akalar, kaminli pech katta eshigi bo'ladi. Aynaylik. Eshigini ochishdan oldin bitta bunday qilib turib, keyin men ochib olaman eshiklarni. Tushunmaydi. Buni vazifasi mehmonlar kelganda ko'rinib, qaragani o'tni tovushini eshitib o'tirishadi. Kun oladigan joyi bor, vozdux, kislorod havo beradigan joyi bor. Bu yerdan sovuq havoda so'rib, tepadan mana bu joydan issiq havo chiqarib beradi. Mana bu joyda mana atay metga qilib qo'yganmiz. Mana bu birinchi skorisi. Mana ikkinchi mana taqaldi. Bunday tortib turib, bunday qilsa uchinchisi mana. İkincisi, birincisi var. İkinci turib qoldi. Tayyorli o'tirlar beriladi. Bavarskiy plakkaga qo'yilgan Xoroshov qo'yib, buni ma'lumga bitta qo'llarlar yuvib turib qo'ysa bo'ldi. Aylanib kerak yo'q bo'g'ishlarda. Bu yerlarga sepkalar bo'lgan. Bu qator o'zida bo'lgan yerlar, pechkalari quroli. Yana bir qator to'liq ma'lumot. Mana o't yonadigan joylari, eshigi ochiq mana. O't yonadigan joylari mana konus bo'lgan. O'tlar yonib dumalab pastga qarab tushib kelaveradi mana. Qolgan joylari tepma obmenlik temirdan. Germetiklar urilgan. Germetik 1100 gradusga chidaydigan germetiklari bor. Shunda urildi. Ich. Yana bir qator ko'rsatamiz mana bu yerdan siq chiqyapti mana. Skorisi mana. Birinchi skoros mana taqaldi mana. Ikkinchi skoros shunday tortamiz mana. Uchinchi skoros mana. 3. Yine turtimiz mana. Ikkinchi skoros mana birinchi skoros. 2 da turibdi. Havoda bo'g'adi bu. 1 minday turadi, 2 minday turadi, 3 minday turib yopiladi, 2 sm joy qoladi orasida. Buni o'sha eng maza beradigan joyi mana shunda. O'tni tomosha qilib, kayf qilib o'tiradi.